Allohu akbar, Allohu akbar. Assalomu alaykum. Hayit ayyomlaringiz bilan. Ayyomlaringiz bilan. Assalomu alaykum. Hayitlaringiz bilan tabriklaymiz. Hayitli sizdan bo'lsin. Danagidan mag'izi shirin deb shuni aytadilar, a? Mana bu sizga hayitlik. Hayit ayyomlarida bemorlarimizni ko'rish savobli amallardandir. Qo'shni, qo'shni, hayitlaringiz bilan. Voy o'rgili, birgalikda qizim. NS Medical klinikasi barchangizni Qurbon hayiti bilan muborakbod etadi. Bu ayyomlarda yaqinlarni yo'qob turish ham bir farz amaldek. Buvijon, assalomu alaykum, hayit ayyomlaringiz bilan. Yetkazganingga shukur. Hammanglarga sog'lik, salomatlik tilaymiz. Keyingi hayit ayyomlariga yetib kelgunimizcha hammamizga sog' salomat bo'lishni Allohdan so'rab qolamiz.